Hazrati Boyazid Bastomiy rahmatullohi alayhi 30 marta piyoda hajga borganlar. 30 yil borganlar hajga. Shu yoqqa o'rtada birov bitta bir marta piyoda hajga borib kelgan odam yo'q. 30 marta hajga borib kelganlaridan keyin shayton ko'ngillariga keltirgan ekan. Ey Boyazid, qaraya 30 marta hajga borib kelsan, piyoda boribsan. Sizga borib kelsan, piyoda boribsan. Sendan zo'r odam bo'lmasa kerak. Deganda shu o'zlariga kelib, afsus, 30 yillik haj ketdi degan ekanlar-da, yig'lagan ekanlar. Shu ko'ngildan kelgan narsaga 30 yillik hajdan ayrilib qoldim deb yig'lab, oldida turgan odamlardan men 30 marta hajga borganman. Shu 30 marta boradigan hajni sotib oladigan odam bormi deb so'rabdilar. Bittasi yugurib kelib, taqdir, hajga ham sotsa bo'ladimi? Ha, sotsa bo'ladi. Nima bor senda, sotaman. Meni hech narsam yo'q. Oldimda 3 ta nondan boshqa hech narsa. Ber, o'sha 3 ta nonga bo'lsa ham sotaman men debdilar. 3 ta nonni olib 30 yillik hajda hammasini senga berdim, qiyomatda borib mendan so'raverasan debdilar. Oldilariga bir it dumini qimillatib kelsa, nonni sindirib hammasini itga yegizdirib olib, ey nafsim, iflos, hajam ketdi, non ham ketdi dedilar. Nima qoldi? Xudoning rahmatidan boshqa hech narsa qolmadi. Agar Xudo rahmatiga olmasa bizni, hammamizni holimiz xarob.